O'zbek san'atkorlarining poytaxtdagi bir ro chiqishlari qancha turadi? Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Videolarimiz keng tarqalishi uchun iltimos bir donagina like tugmasini bosishni unutmang. Agarda kanalimizga yangilardan bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying. Jurnalist Nargiza Murodova taniqli san'atkorlar poytaxtdagi bir rolarga qanchaga bo'lishi bilan qiziqdi. Yulduz Usmonova $2000 6 qo'shiq. Ozoda Nursaidova $1000 talabga ko'ra. Munisa Rizayeva $800 4 qo'shiq. Ulug'bek Rahmatullayev $800 talabga ko'ra. Rayhon G'aniyeva $700 5 qo'shiq. Mavluda Asalxo'jayeva $600 8 qo'shiq. Alisher Fayz $600 6 qo'shiq. Shohrux Xon $600 5 qo'shiq. Shohjahon Jo'rayev $600 5 qo'shiq. Sevinch Mo'minova $500 5 qo'shiq. Nilufar Usmonova $500 5 qo'shiq. Ziyoda $500 5 qo'shiq. Dildora Niyozova $500 talabga ko'ra. Zohirshoh Jo'rayev $400 4 qo'shiq. Ma'lumot o'rnida eslatib o'tamiz, bir kunda shuncha daromad ko'radigan san'atkorlar umuman davlatga soliq to'lashmaydi.